Assalomu alaykum, hurmatli asalarichilar. Xayrli kun. Mana bu ikki семья 12 romkali asalari uyalarimiz. 6 dan 12 ta tushadi. Samarqand viloyati Al-Buxoriyga tayyorlab berdik. Endi yuklab jo'natyapmiz. Xudo xohlasa ertaga yetib boradi. Kimga shunaqangi asalari uyalari kerak bo'lsa, bemalol zakaz berishlaringiz mumkin. Turli xildagi asalari uyalar tayyorlab beramiz. Assalomu alaykum, hurmatli asalarichilar. Mana bu asalari uyalarimiz Samarqand viloyati Jomboyga tayyorlab berdik. 2 семья 20 ramkalik 50 ta. Bundan tashqari mana korpusli asalari uyalarimiz 8 ta katta ramka, 16 ta magazin ramka keladi. Yuklab bo'ldi. Xudo xohlasa kimga shunaqangi asalari uyalari, diafragma, karmoshka va boshqa asalari mahsulotlari kerak bo'lsa, Xudo xohlasa tez va sifatli yetkazib beramiz. E'tiboringiz uchun rahmat. Assalomu alaykum, hurmatli asalarichilar. Mana bu yashiklarimiz Samarqand viloyati Jomboyga tayyorlab berdik. 2 семья 10 tadan 20 ta, 1 семья 14 ramkalik. Kimga shu asalari mahsulotlari kerak bo'lsa, barchasidan bor. Bemalol zakaz berishingiz mumkin. Tez va sifatli tayyorlab beramiz. Assalomu alaykum, barchaga xayrli kun. Asalarichilarimiz, mana bu yashiklarimiz Sirdaryo viloyatiga 22 romkali, ichki romkalargacha solib tayyor holatda qilib beryapmiz. Varshina romkalarimiz kimga tara kerak bo'lsa, mana paket taralar. Eshiklarimiz ustiga mana to'shaklar ham bor. Kimga nima kerak bo'lsa, bemalol zakaz berishlaringiz mumkin. Xudo xohlasa yetkazib beramiz sifatli qilib. Assalomu alaykum, hurmatli asalarichilar, barchaga xayrli kun. Bu 2 семья 20 ramkali asalari uyalarimiz Andijon viloyati Izbosqonga tayyorlab berdik. Polni ham yo'g'i 3 santimetrli quruq rossiyskiy sosna material. Hozir ichki ko'rinishlarni ko'rsatib o'tamiz. Ichki ko'rinishlari chuqurligi ramka o'tirgan joyi 5,5 santimetr. Ikki chetida 3 ramkadan otvodkaga joyi bor. O'rtadagi to'sqichni 10 tadan 20 ta bemalol tushadigan bo'ladi. Bu ikki chekkadagi 3 ramka otvodkali xonasini litogini oldi tarafdan qilib berganmiz. Chekkadan 3 santimetrli qilib. Bundan tashqari mana diafragma ham zakaz qilishgandi. Sifatli qilib tayyorlab berdik. Bundan tashqari kimga asalari uyalari, ram detal, karmoshka va boshqa nima asalari mahsulotlari kerak bo'lsa, bemalol murojaat etishingiz mumkin. Xudo xohlasa tez va sifatli qilib tayyorlab beramiz. E'tiboringiz uchun rahmat. Sog' bo'lasizlar. Assalomu alaykum, asalari ishqibozlari. Mana yashiklarimiz tayyor bo'ldi. 10 tadan 20 ta romga ketadi. 3lik taxtadan quruq sasna taxtadan bo'lgan. Romka tushadigan joylari 5 santimetrdan. O'z zakazimiz Namangan viloyatiga tayyorlab berdik. Bitta, xudo xohlasa. Kimga shunaqa yashiklar kerak bo'lsa, zakaz aloqaga chiqilaveradi. Ideal holatda qilib beramiz.